Qo'shing, amaki, qo'shing. Mol nima sotyapsiz o'zi? Mana bu uchta molni qishga kiyintirishim kerak. Baraka unda. Ha, baraka. Bo'ldi, hamma keyin, давай, bozorga ketdik. Ya, onam mening, onam. Qayerga? Guliston Saxovat. Nechi kishilar? Bir kishiga pul beraman, bolalarim oldimda o'tiradi. Yo'yiba. Ye, uyat emasmi, amaki, uyat emasmi? Yoshingizni qarang, nima qilyapsiz? Nima deyapsan? Скорость qidiryapman. Yo. Ha, скорость mi? Скорость. Bu enangning uyi emas. Aytib qo'yay, ko'rgan narsangga javob, ko'zingni o'yib olaman. Mana shu qiz tug'adi, javob. Ya, sen qaydan bilasan? Ha, kalta kiyim olgan, shamol edi-ku. Ay, asta, asta, ay, hazır aytdim, sharmandalar, bunlar senlar. Bunga qanday chiqadi endi, ya? Aya, bunga duosini o'qib chiqish kerak. Qarang. Tavba qildim, tavba qildim, tavba qildim, tavba qildim, tavba qildim. Ha, beparasatlar bunga oyoqni cheshib chiqardi qo'y. Tavba qildim, Tavba qildim, tavba qildim, tavba Voy. qildim. Aya, aya, sekin tavba qiling. Tavba qildim. Voy, qoch, qoch. Bu narsalar tekinmi deyman, hech kim pulni so'ramayapti. Hech kim pul so'ramayapti, bosib Voy, yevroga. otangni uyi, a? Bu korzinka, bu kassasi bor. Aya, maniki qistab ketdi. E, qisib tur.